Hammaga ma'lumki, Koilin tog' tizmasi Osiyoning o'rta qismidagi tog' sistemasi. Shundaqla Junguning g'arbiy qismidagi tog' sistemasining g'oli. Ismi jismiga loyiq tog'lar shohi. Junxo zaminning haqiqiy turik hisoblanadi. Ammo ko'pchilik balkim Koilin tog' tizmasi atrofida do'zax darvozasi deb atalgan Naringil jilg'isining borligini bilmasligi mumkin. Rivoyat qilinishicha, Koilin tog'ida yashaydigan podachilar qo'yganlar o'chib qolmay jangalda och qoldirishga rozi ekanki, o'chiblar bo'lib o'sgan ashu cho'nqur jilg'iga kirishga jur'at qila olmaydi ekan. Bu jilg'ida zodi qandoq boshqalar bilmaydigan maxfiyatlik bor. Bu haqiqatan do'zaxning ishkimi yoki boshqa sabab bormi? Tuvanda biz birlikda oldingi asrning 90-yillardagi geologik ilmiy tekshirish atritining tekshirishini ko'rib chiqaylik. Shu vaqtlarda ular Naringil jilg'isining sirliq chumpartisini achish uchun bu jilg'iga kirib naq maydonda tekshirish olib boradi. Hamda ular bu jilg'iga boradigan avtobi qo'g'layotgan bir chorvachini uchratib qoldi. Chorvachi ilmiy tekshirish atritining Naringil jilg'isiga borganligini bilgandan keyin darhol ularga bu jilg'iga kirmaslikni aytadi. Hamda ularni bu yerdan tezroq ayrilishga da'vat qiladi. Hamda ularga o'zining avtobini qaytarib kelish uchun o'zining hayotining xatarga uchrashiga qaramay amalsiz ichiga kirishga majbur bo'lganligini aytib bergandan keyin chorvachi aldirab tinib jilg'ining ichkarisiga kirib ketadi. Ilmiy tekshirish atritining a'zolari chorvachi aytgan ahvolning og'irligini his qilmay turli bexatarlik tadbirlari xili mukammal tayyorladi deb jilg'iga qarab davomli tekshirish olib berishga kirdi. Kundan keyin ular haligi chorvachining itining yaqin atrofda paydo bo'lganligini ko'rdi, lekin chorvachini ko'rmaydi. Ilmiy tekshirish atritining a'zolari tekshirish uchun otning izini bo'ylab minib, uzoq o'tmay yaqin atrofdagi kichik tog'dan chorvachining jasadini bayqaydi. Uning jasadi osmon qarab turgan, chiroyi butunlay qardab ketgan, kiyimlari chuv-chuv bo'lib ketgan, og'zini yuvgan ochgan, o'mirqini qo'lda tutib turgan, ko'zi uchuq ketgan holatda bo'lib, ilmiy tekshirish atritidagilarni gangirtib qo'ygani shuki, chorvachining badanida hech qanday yara izi yoki hujumga uchragan iz yo'q bo'lib, eng g'alati yeri shuki, ilmiy tekshirish atritining a'zolari chorvachining nima uchun qo'lidagi tapancha bilan o'q chiqarmoqchi bo'lgandek yiqilib tushganligidan gumon qilib, ilmiy tekshirish atriti a'zolari chorvachining zodi nimaga duch kelganligini aniqlashni qaror qildi. Uzun o'tmay chorvachining jasadi atrofida bir chidirni bayqaydi. Hamda chorvachining bu yerda turgan bo'lsa-mu, hech nimaga erisholmaganligini tushunadi. Bu chog'da ko'k osmonda bulutlar uzib, daryo suvi childillab eqib turadi. Jilg'ida chiroyli gullar po'raklab ichilgan edi. Hamma narsa shundoq tinch bo'lib, hech qanday ish yuz bermagandek qoladi. Lekin kichida jilg'i ichida tuyuqsiz yomg'ir yig'ib ketadi. Guldirmami ovozi bilan tang tuyuqsiz jilg'idan hayvonlarning ichinishlik chirqirgan ovozi anglanadi. Ilmiy tekshirish atritining boshlig'i bu ahvolni ko'rib, darhol simsiz telegrafning antenasini elib o'tinglar, xatarlik deb to'laydi. Bu vaqtda o'yma yerdagi oshpazlar birdilla yiqilib tushadi. Ko'pchilik oldirab yugurib berib qaraydigan bo'lsa, oshpazning qardab ketganligini ko'radi. Ilmiy tekshirish atritining xodimlari darhol oshpazlarga jiddiy qutqizish tadbiri qo'llangandan keyin oshpaz asta-asta hushiga keladi. O'zining aslab berishicha shu chog'da qo'rimi qo'rmoqchi bo'layotganda gurkirgan ovoz o'ziga nihoyat yaqin bo'lib, temir qo'shiqni qo'liga olganda parqirab turgan o'tkir qilichiga o'xshab qolganligini va o'zining qonqib tushib ko'z oldining qorong'u bo'lib ketib, hech nimani bilolmaganligini aytadi. Tong'atgandan keyin atrot a'zolari xizmat qilishga boshlaganda tun tog' yonbag'rining bir kechidan keyin butunlay siriq to'piga o'zgarganligini, o'lgan hayvonot jasadlarining xuddi kulga aylangandek butunlay digidek yo'qolib ketganligini bayqaydi. Shundan keyin ilmiy tekshirish atritining a'zolari Naringil jilg'isini to'p-to'g'rab bir yil tekshirish olib borgandan keyin bu xil hodisani faqat Naringil daryosining o'rta eqindagi jilg'ida paydo bo'lganligini bayqagan. Xuddi guldirmami bulutini jilg'iga sumirib olib yig'ilib olgandek. O'lchashlarga asoslanganda bu atrofdagi tog' cho'qqisiga yaqin joyda 1000-3000 gaussgacha kuchli magnitlik xususiyat bor ekan. Undan qolsa daryoning o'rta eqindagi yer qatlami yerostiga yonartaq harakatidan shakllangan bo'lib, uning asosiy tarkibiy kuchli magnit bazolat ham o'rta eqindagi keng rayonlarning hammasida shunday bazolat bor bo'lib, buning bilan ilmiy tekshirish atriti buning sababini yer magnitning inkosiga yig'inchoqlagan. Bu magnit kuchi Naringil daryosining o'rta eqinida qisman doirlik chaqmoq chaqishni paydo qilgan. Yozdagi nam havo iqlimi Koilin tog'ining to'sqinligiga uchrab o'rta eqindagi jilg'ilarga markazlashib qilib, havo bo'shlig'idagi zarratlarning oqma bulut yoki chaqmoq bulutga bo'lgan ta'siri tufaylidan bu rayonning yer yuzidagi atmosferasida elektr maydoni kuchaydi. Shuning bilan doim son ilmorga o'xshash ushluq zarrat qo'yib berish hodisasini paydo qiladi. Takror chaqmoq chaqib bu atrofda egiz dal-daraxtlarni vayron qilib o'tadi. Lekin bu yerda o'chiblar bo'lib o'sgan bo'lg'achqa otganlar uzoq izlashga amroq. Havoda zarrat qo'yib berish hodisasi yuz berib qolsa, kala, ot va odamlar tabiiyla chaqmoq so'qishining nishoniga aylandi. Satning yo'qolishi balkim bu atrofdagi to'n tuproq bilan munosabatli bo'lishi mumkin. Ya'ni necha metr qalinlikdagi to'n tuproq qatlami g'oyastor qattiq holatdagi suv saqlash omboriga aylangan bo'lib, yoz kelishi bilan temperatura o'rlab, tozliqlarga aylanib jasadlarni darhol cho'ktirib o'tadi. Naringil jilg'isining sirini oz uchraydigan tabiiy hodisa deyishga bo'ladi. Kishini hayron qoldirgan bu halokat jilg'isimi yer sharidagi boshqa bir qancha halokat balbilga o'xshash
shimoliy kenglik 31 gradusning atrofiga joylashgan bo'lib, buning bilan bu Naringil jilg'isiga bir qavat sirliq tus bergan. Shunday qilib bu jilg'ining do'zax darvozasi deb